Да-да. Aylanib kelaylik, bozorga ketyapmiz. Ona. Hamma kuladi agar shuni aylantirib. Bozorga borib kelaylik, bozorga. Taksida bu taksi. Yandex taksi. Aka boray. Shu bilan bitta pensiya 50 mingga. Har oy uch marta aylantirsam pensiyamga to'ladi. Damini ko'rsatdik, tashlab. Ya zo'r, zo'r dami. Bo'ldi. Qanday taassurotlar? Ha, yaxshi, bozorga borib kelyapmiz hozir. Bozorga ketamiz endi. O. Avazga aytadi, to'y shanba deydi. Mana shu bitta qoldingiz. Desangmi? Ye. Bor teshyapti. Ko'tarib ketasizmi, yiqilsam? Chi boryapti ya. Tushundim velosipedimni. 120 ga ketaraman. Yaqin masofalarga olib ketsa bo'laverar ekanda. Hali qari-qari kampirlar solsa bo'laverar ekan. Aka, bu qo'sam sekin baylab tashlagan. Na, bu endi. Раз shunday qotib yuborib. Dadam tirik bo'lganda shunda borib olib kelardim agar. O'tiring. So'ziga qarab qo'yaymi? Hali o'chirdingmi? O'chir. Bu.